Qorabog' Ozarbayjon bag'riga qaytganiga 4 yil to'ladi. 8-noyabr Ozarbayjonda 2-chi Qorabog' urushida qozonilgan g'alaba sharafiga zafar kuni sifatida keng bayram qilinadi. O'zbekistondagi Haydar Aliyev nomidagi Ozarbayjon madaniyat markazi loyihasi bilan o'zbekistonlik jurnalistlarning Qorabog'ga media turi tashkil qilindi. Biz qariyb 30 yil davomida arman okupatsiyasi ostida bo'lgan yerlarni borib ko'rdik. U yerlarda amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishdik va turkum reportajlar qildik. Reportajlarimizning dastlabkisi Kavkaz Xirosimasi nomi bilan tanilgan Jafokash Ag'dam shahridan bo'ldi. Ag'damga yaqinlashar ekansiz, urush davrida vayron etilgan qishloqlarga ko'zingiz tushadi va 30 yillik ayriliq nima ekanini beixtiyor his qila boshlaysiz. Qorabog' tog'i etaklarida joylashgan, asosan ozarbayjonlar istiqomat qiluvchi bu shahar armanlar tomonidan ishg'ol qilingan va shahar to'liq vayron qilingan. To'qnashuv chizig'i esa minalashtirilgan. Ayni paytda Ag'dam shahri qarichma-qarich minalardan tozalanib, butunlay boshqatdan qurilmoqda. Biz dastlab Qorabog'ning so'nggi xoni Panoh Ali xonning qizi Xurshidbonu Notavon dafn etilgan imorat majmuasiga bordik. Armanlar okupatsiya davrida shoiraning qabrini oyoq osti qilishgan, o'rnatilgan yodgorlikni sindirishgan, qabrni ochib, inson qoldiqlarini olib ketishgan. Qorabog' xonlarining nevarasi va qizi Xurshidbonu Notavon ajoyib g'azallari bilan tilga tushgan. U shuningdek rasm solishga ham qiziqqan. Uning asarlari Bokudagi muzeyda saqlanmoqda. Armanlar bu qadimiy majmuadagi imoratlarni buzib, ichida hayvon boqishgan. Ko'p yillik daraxtlar kesilgan va yoqilgan. Qabrlar tekislangan va boylik topish ilinjida kavlangan. Hozir majmua butunlay qaytadan tiklanib, avvalgi ko'rinishga keltirilgan. Hudud obodonlashtirilib, avvalgi salobatini qaytadan kasb etgan. Eski saroy tiklanib, uning ichida muzey tashkil qilingan. Muzey eng zamonaviy interaktiv vositalar bilan ta'minlangan. Unda majmuaning tarixi, Xurshidbonu Notavonning ijodi bilan yaqindan tanishish mumkin. Ag'dam jome masjidi ham armanlardan katta zarar ko'rgan qadimiy me'moriy obyekt hisoblanadi. Bu yerda 1-chi Qorabog' urushida ro'y bergan Xo'jali genotsidida qirilgan ozarbayjonlar kafanlanib, janoza o'qilgan. Bu voqeadan ko'p o'tmasdan Ag'dam shahrining o'zi ham armani bosqini ostida qoladi va aholi shaharni tark etadi. Masjid 1868 yilda Adam sakinləri vəsaiti ilə Kərbəla Səbxan Qarabağ adlı memarın memarlığını tikilib. Hansı ki, bir neçə sonra Şuşa Yuxarı Gövhər Ağa Məsidin həmən bu memar tikibdir və bir neçə Asiya ölkələrində bu memarın əl işlərindir. Məsidimiz Qeymar İşğal dönəmində erməni vandallarının vəsizəsində buradan top mərmisi daxil olub.
dağıdılıb içərisi. Donuz, inək saxlayıblar. Bütün pəncərə, qapılar, üzərinin dəmir örtüyü, hamısı götürülür. Məkin içərisi yandırılır. İki mininci yılda hali shahar armani okupatsiyasi ostida bo'lgan bir paytda Armaniston tomonidan kirib kelgan aqshlik mulozimlardan biri vayron qilingan masjidning bir parchasini cho'ntagiga solib ketadi va uni Ozarbayjonning o'sha vaqtdagi prezidenti Haydar Aliyevga inom etadi. This is a piece of tile from the mosque in Agdam. Bu Agdamdagi masjiddan bir hissasidir. Ama bu balaca olsa da bizim bərpa etmək arzusunda olduğumuz torpağın bir hissəsidir. Oşa parça ham ehtiram bilan hazır Agdam masjidi sahnida saqlanmoqda. Umuman Agdam shahri yangicha bosh reja asosida butunlay boshqatdan qurilmoqda. Ko'chalar keng va ravon bo'ladi. Ko'p qavatli uylar, binolar va idoralar qurilishi avjida. Shahar o'rtasida kattagina istirohat bog'i barpo etilmoqda. Haligacha shaharda armanlar talagan va vayronaga aylantirilgan uylarni va binolarni ko'rish mumkin. Shaharning vayron qilingan bir qismi ham ochiq osmon ostidagi muzey sifatida saqlanib qo'yilar ekan. Biz Agdamdagi qahramonlar qabristonida ham bo'ldik. Bu yerda 1-Qorabog' urushida shahid bo'lgan qahramonlar ko'milgan. Bu qabrlar ham arman ishg'oli chog'ida to'zitilgan, yo'q qilingan. Marhumlarning yaqinlari kimdan keyin kim ko'milganini eslab qolishgan ekan. Qabrlar hozir tiklangan, qabr toshlar o'rnatilgan. Har bir qabr boshida gulchambarlar va Ozarbayjon bayrog'i ilingan. Qorabog' hududini minalardan tozalash ishlari ham olib borilmoqda. Armanlar to'qnashuv chizig'ini minalashtirgan va minalar xaritasini hanuzgacha Ozarbayjon tomoniga taqdim etmagan. Biz Ozarbayjon minalardan tozalash agentligi ANAMA xodimlarining Agdam tumani hududini minalardan tozalash bo'yicha gumanitar operatsiyasini o'z ko'zimiz bilan borib ko'rdik. Shu paytgacha 168507 gektar yerlar minalardan tozalangan. Tekshirilgan hududlarda 106 mingdan ziyod snaryadlar topilgan. Shuningdek 34245 dona piyodalarga qarshi minalar va 20833 dona tanklarga qarshi minalar topib zararsizlantirilgan. Biz hal-hazırda Agdam rayonunun Sarıcalı kəndinin ərazisindəyik. Gördüğünüz bu əraziler 1993-cü ildə işğala məruz qalmışdı. 2020-ci ildə Vətən müharibəsi zamanı işğaldan azad olunmuşdu. 27 il bu torpaqlar işğal altında qalıb və biz hal-hazırda olduğumuz ərazi də belə minalanmış əraziler idi. Amma burada bizim tərəfimizdən bu əraziler təmizlənib, burada tam sərbəst rahat hərəkət edə bilərsiniz. Hal-hazırda da gördüyünüz kimi qarşıda minətəmizdən əməliyyat var. Sağ tərəfdə gördüyünüz ərazi Agdam rayonunun Sarıcalı kəndinin ərazisidir. Hansı ki, ora həm minalanmışdı, həm dağıntılara məruz qalmışdı. Bizim tərəfimizdən o ərazilər təmizlənəndən sonra artıq orada kəndin yenidən qurulması, bərpası yenidən qurulması işləri gedir. Bugünə qədər Agdam rayonu ərazisində ümumilikdə 31803 hektar ərazi təmizlənmişdir. 10923 ədəd partlamamış hərbi sursat, 9280 ədəd piyada rəhinə mina, 6568 ədəd tank rəhinə mina tapılaraq zərərsizləşdirilmişdir. Bugünə qədər aparılan mina təmizləmə fəaliyyətləri zamanı. Hudud kvadratlarga bölünüb, maydon üzrə birinci portlatuvchi maşina yürüb çıxadı. Şunindək, sapyorlar mina izlovchi qurulmalar bilən minalarını axtarıb topşadı. Hududda aniqlangan snaryad və raketa qaldıqları ham yığışdırıb alınar ekan. Topilgan minalar
o'sha joyning o'zida portlatib yo'q qilinadi. Biz borgan kuni ertalabki soat 11 largacha topilgan minalar portlatib yo'q qilindi. 3 2 1 Başlash. Minalardan tozalangan hududlarda yangi qishloqlar barpo etilmoqda. Urush tufayli majburan ko'chirilgan ag'damliklarning vayron qilingan uylari o'rniga yangi va zamonaviy uylar qurib berilmoqda. Hudud mutlaqo yangicha va zamonaviy qiyofaga ega bo'lib bormoqda. Reportajimizning navbatdagisi ishg'ol ostida bo'lgan va ozod etilgan Fuzuli va Zangilon tumanlaridagi obodonchilik ishlariga bag'ishlanadi.